Polvon, Otabek polvon. Sinf sinf bilan yetib. 4-sinfgacha bitta qator qo'ying. 5-sinf, 6-sinf, 7-sinf bir qator qo'yasiz. Shunda yetib qilib chiroyli qilib kelaverasiz barlar. Halol. Bor zotingda. Halol temir polvonniki ham. Ke. Ey, yaktak. Beki domla endi mana kattalar short kiygan yo'qoting chiroyli. Kelmasin. Kel bu yoqqa. Isming kim? Kim? Sarvar polvon. Qayerdasan? Miraziz polvon, ikkovini ham 20 ming so'm pul bor. Bor. Kel bu yoqqa. Tamom. Isming kim? Rustam polvon 8-zavxozdan. 7-zavxozdan Elburs polvon, ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Şöyle otur tur. Ha shunda o'tirib kelaversin paradga buni. Kel. Tez kel. Isming kim? Qayerdansan? Muhammad Ali polvon 8-zavxoz, Kozim polvon ham 8-zavxoz. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ey, G'ofur akangga bor. Tez. Yugur. Aytadi bu tomondan. Nima bo'ldi? Ana shunday turib olinglar. Ey, oyoq kiyim bilan kelmasinlar bachalar. Bo'ldimi? Kozim polvonniki halol. Kel. Bo'ldi halol. Ma chek. Bo'ldi. Dedi bor. Ulug'bek akangga bor, Ulug'bek akangga. Kim? Qayerdansan? Abduzoir polvon Qamashdan, Said Akbarxon Eshonboz Sarayda. 20 ming so'm puli bor. Ey, Fazil akangga bor. Isming kim? Dovud polvon 7-zavxoz, polvon 8-da. Ha. 20 ming so'm puli bor. Ey, akang oldi bor. Ber mana qog'oz olib borib. Siz o'zing. Ay, ko'rdi. Ma, zoting qog'ozing qani? Mana shu. Qog'ozim olsin-da bular. Isming? Javlon polvon 8-dan, Elchin polvon Kosondan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ey, Fazli buvangga bor. Ushla mana qog'ozingni. Kel bu yoqqa. Mana qo'liga berib yuboringda. Kel bu yoqqa bu tomondan. Qayerdansan? O'tir. Kim isming? Shohjahon polvon, Nurzod polvon qayerdansan? 7-zavxozdan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ma. Ey, Jasur akangga bor. Ana ramni yo'natavering, bo'ldi chiqar. Bo'ldi ikkovini bittasini ber. Bo'ldi. 8-da Ulug'bek polvon, Kim isming? Sarayda Asad polvon, ikkovini ham 20 ming so'm puli bor, ma. Ey, G'ofur buvang oldi bor. Tez yugur. Yugur. Gilamni orqasidan bor. Kel bu yoqqa. Kel bu yoqqa. Isming kim? Kim? Nurxon polvon 8dan. Qayerdasan? Shosaid polvon 3 Gresdan. Ikkovini ham 20 ming so'm pul bor o'sha. Zot yozayapti, Qurbon buvadan zot keldi, og'an qarang. Yozib qo'ying birdan. Nechi pulligini ayting, men e'lon qo'yaveraman. Qurbon buva nomidan ham 200 ming so'm keldi. Qurbon rais buva nomidan ham 200 ming so'm keldi, yozib. Isming kim? Abdulloh polvon Saraydan, Muhammad Ali polvon 8dan, ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Jasur akang oldi bu. Kurashtiring. Mayda bachalar 3ta 3ta olsin kamida, 3ta 3ta. Keyin hali zot ko'p. Keyin kattaytiraveradi, 4-sinf, 5-sinf deb. O, ana bachani, bachamiz ketdi. Ey, bachani setkaga osilmaymi senlarga? Nariroq tur setkadan, ey, osilma setkaga. Poyasga o'tkaz o'zi. Ha, ustalar o'tkaz poyas. 20 ta. Ha, o'tkaz, davay, birdaniga. Birdaniga. Ey, Ulug'bek polvonniki halol. Yeb yoqar. Isming kim? Qayerdansan? Muhammad Ali polvon 8dan. Ibrohim polvon 3-Asaxo'zdan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor, ma. Fazliddin polvonni oldi bor. Fazliddin polvon promotorlik yig'ishtiringni bilan olishtiring. Bor ana oldiga. Bor yugur ana. Navbatdagi Ey, ipga osilma, ey, setkaga ham osilma, birodar. Qaysi? Ikkovini bering, zotini bering ikkovini. Charchadi, boshqa birini olishadi. Kel, ey! Yaxshi, kallangga aldiramay. Yoqdan kel. Isming kim? Qayerdasan? Zohid polvon 8dan, Shohjahon polvon ham 8dan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor, ishla. Ey, G'ofur buvang oldiga bor, chekkaga yugur. Orqadan yugur, orqadan bor, ey. Yo'q. Kel bu yoqqa. Isming nima? Mustafa polvon, qayerdasan? 7-dan 8dan Shohruz polvon. Ikkovi ham chiroyli olishadi bular. Bu yigitlar o'zimizni viloyatda, respublikada prizyor bo'lgan bachalar, medalist bachalar. Bularga 40 ming so'm qo'ydik hozircha. Hozircha 40 ming so'm ishla. Jasur polvonga bor, ishla mana uni. Hozircha 40 ming so'm. Bunda qiziqtiraversa yana ham ko'paytirib qo'yamiz. Kel bu yoqqa. Isming kim? Muhammad Ali polvon 8dan, Uchalar Rishad polvon. Qayerdasan? 7dan, ikkoviga ham 20 ming so'm pul o'shla. Bu yoqda yugur. Ey, chekkada bo'sh bekorga bor. Jo'nating. Isming kim? Shohjahon polvon 8dan 7 zavoddan Elburz polvon. Ikkovini ham 20 ming so'm puli. Ishlar. Boraylik Fazli polvon oldiga. Orqadan bor. Ha. Isming kim? Kosa 39 zavoddan Dilnoza polvon. Qiz bola bu, o'g'il bola deb o'yla, adashmanglar. Isming kim? Qosimov Said Akbarxon Eshonboy. Ikkovini zoti 40 ming so'm puli bor. Ha. To'xta, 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 to'xta. To'xtab tur. Bosdimi? Man, o yiqilgani, o yiqitganda oladi, nima? Ha, ishlang puli. Mana, ey, Fazli polvon oldi bor. Kel bu yoqqa. Hozir yana 200 ming davramizga rahmatli Nortoy Cho'g'ondan ham yana 200 ming nomlariga keldi kishini. Rahmatli Nortoy Cho'g'ondan ham 200 ming so'm zot keldi davramizga hozir. Isming kim? Qayerdansan? Kim? Isming kim? Gagarindan Abdujalil polvon, 8dan Yigitali polvon. Ikkovini ham 40 ming so'm puli bor. Ey Fazli buvamga bor. Kel bu yoqqa. Temur polvon Cho'latadan, Nurzod polvon qayerdansan? 7 zog'ozdan. Ikkovini 20 ming so'm puli bor. 20 ming so'm puli bor, ma. Ey, dar chekkada bekolga bor. Chekkada aka. Mana shu yerga, kel bu yoqqa. Elburuz polvon kim? Shohjahon polvon. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ha. Chiq. Ha, bundan keyin. Kel. Kel bu yoqqa. Bularga yaktak paktak qo'l qo'l qaytib ketmasinmi? To'g'ri olishayotadi. Mana Oybek tulumi. Ha. Oy Temur polvon. Kim isming kim? Javlon polvon, Ram polvon, ikkovini ham 20 ming. Bak. Bak Jasur polvon. Chiq, chiq. Tez chiq. Kel bu yoqqa. Ha, o'tirib tur. O'tirib tur. Yetkaga osilma. To'xtang, nima buzilib ketadi. Olishi. Kozim polvon, turib. Qayerdasan? Qayerdasan? Bunyod polvon uchadan. Ikkovini ham 20 ming so'm pul bor. Mana. Bor Jasur bor. Kel bu yoqqa. Isming kim? Asadbek polvon, Ruslan polvon. Sen Dalbek ishda kim? Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ma, ey Fazli polvonlar oldiga. Tez yugur. Kel bu yoqqa. Yoqdan kel. Isming kim? Said Akbarxon Ishonbo, qayerdasan? Shosaid? Shosaid qayerdasan? 3 odam. Ma, ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ma. Ruslan polvonniki halol. Ruslan polvon. Noto'g'ri qildingiz-da. Mana shu tushadi. Hoppa. Bu do'ppi zotma? Kimning nomidan? Kamol Raisbon nomidan bitta do'ppi Olimpiyskiy. Yozib qo'ying, Olimpiyskiy super tovoq qo'yamiz. Raisbon, siz o'zingiz uzoqlashib ketmang. Uzoqlashib ketib qolmay turing hali, do'ppi ustiga birda qo'yamiz. Yozib qo'ying Kamol akalarni. Jasur polvon 8dan, Asilbek polvon qayerdasan? 7dan o'zan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ishla. Ot kim polvonni? O'ting, o'ting, tirobga qilsin-da. O't siloh bo'ladi-da keyin, tirobga qilmagandan keyin. Ey, qarab, qarab qo'yinglar ey. Isming nima? 7 o'zi Azizbek polvon, Qasondan Shahzod polvon, ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ishla. G'ofur, kelding mana ikki paraga. Samarqandda kim? Sen Kamronbek Dalbayev men senga ishdan kiyib dedi. Sen boshqalarni aytma, o'tiga tegib chiqarib yo'q qilaman. Isming nima? Laziz polvon. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Senlarga shu chiroylichisi short kiyib loyga botib yurma deb gilam to'shatdi shu yerga. Javlon polvon 8dan. Bunyod kim? 3 odam Bunyod polvon, ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Azizlar. Davay. Jo'nating. 8dan Ulug'bek polvon, 7dan o'zan Nur Sulton polvon. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ey, G'ofur akang aldab oldi. Bo'ldi, halol. Isming nima? Kim? Shamshod polvon 8dan, Ibrohim polvon 3 ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. O't. Ber. Ha, indamay turing, hozir bir boshdan keladi. Oo, nima bo'ldi? Gilamdan chiqib ketdi. O'rtaga kurashda. Ashsholi chog'an, qansholi chog'. Sen shod chog'im o'ylaysan sen mendan zalga borsang tayyor. Ha. Uy, yo'q. Endi qilib qo'ydi. Navbatdagi. Isming kim? Kim? Qayerdasan? Rishod Boluvchidan. Qayerdasan? Kim isming? Kim? Bunyod polvon, ikkovini ham 20 ming so'm puli. Mana, bor. Manga Jasur polvon, nodon. Ikkovini ikkitaga qo'yib yubordi, 8 dan emas. Begalab ko'p-ku. Beganaga qo'yavering, beganaga qo'shavering mana ularni. Kel bu yoqqa. Kel. Hali bo'ldi. Isming? Murodali polvon, Lochin polvon. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Bor. Ey, pazli polvon bor. Kel bu yoqqa. Isming kim? Qayerdansan? Elbek polvon Saraydan, Muhammad polvon 8-dan. O'tirib tur. Ikkovdan 20 ming so'm ikkovga ham. Ey, gilam tepib qo'ying, gilamni. Ey, mana o'rtasi ochildi. Kel bu yoqqa. Isming kim? Muhammad Ali polvon 8-dan, Shabnam polvon ham 8-dan. O'tirib tur. Bir chekkada o'tirda, kaviyor tepib aylantir ochilgan joy. Bosting Ulug'bek? Mayli. Ikkovini ham 20 ming so'm sotib oldi. Ey, g'ofir aka, g'ofir. Yugur, yugur. Kel bu yoqqa. Qayerdansan? Kim? Saraydan Ibrohim polvon. Kim? 8-dan Sardor polvon. O'tirib tur. Yo, ikkovini ham 20, ey, pazli polvonga bor, ushla. Kel. Kel bu yoqqa. Qayerdansan? 7 sovg'ozdan Bobur polvon, Muhammad polvon 8 sovg'ozdan. O'tirib tur. O, молодец, halol Sardor polvonniki. Ikkovini ham 20 ming so'm sotib bor, ikkovini. Ey, pazlin polvon. Bu arqadan bor, arqadan gilamni chopib ketma. Evet. Qaysiga? Muhammad polvonlarning yana 20 ming so'm puli bor, 40 ming so'm bo'ldi. Ushla mana chekingni olib ket. Ey Muhammad, to'xta mana chekni olib ket. Isming kim? Fazliddin polvon 8-dan. Qayerdansan? Saroydan. Ikkovini ham 20 ming so'm sotib bor, ushla. Boray g'ofir aka. Yugur tez. Chekkadan boray, garang qo'lsiz. Yaxshi, qayerdasan? Senchi? Cho'lotadan Bektemirmisan? Bektemir polvon. Kim? Shamshod polvon. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ushla. O't. Kel bu yoqqa. Kurash berin odam. Olamiz lekin. Ha, bitta. Ey! Ey, kalamushlar, chiqib endi tashqariga. Chiqib mayda-mayda, chiq olishmaydi tashqariga. Chiqamman kurashmayotgan. Mayda-maydalar chiqdi men seni tashqariga. Chiqamman yo'q. Isming kim? Yashar balon Nurbek balon saroyidan 2 20 ming pul bor. Ana, Azizbek uka, ey. Qo'ymang bittani, yo'qoting, vaziyatga olsin hozir. Oh, olib keling. Isming? Kosondan Shahzod polvon. 8 Zag'ozdan Shoberdi polvon. Kecha Samarqandda Duzzodan 1-o'rinda olib keldi. O'zimizni yigitimiz, diyoramiz, молодец. Shoberdi polvonlarga 100 ming so'm puli bor. 100 ming chekdan qo'ying, ba'zi polvon qarang. 100 ming chekdan beryapman Ulug'bek bitta. Qaysi Sherali? Kimda? Qaysi Zokirvon? Zokirvon o'g'li Sherali akadan ham 50 ming so'mni nechi pul keldi? 50 ming so'm keldi, mana. Ha, pat berdi. Zokirvon o'g'li Sheralidan 50 ming so'm keldi, yozing. Ana qavor bering tepaga yozadi. Oz kaziga. Tirnoqqa qilsin-da, yig'laydi-da. Ikkoviga 100 ming so'm puli bor mana shu Shoberdi o'g'li. Isming kim? Javohir polvon, Muhammad polvon, ikkoviga ham 20 ming so'm. Ma. Bor, kel. Nozim polvon, Shohruz polvon. Nozim polvon ham kecha Samarqandda Duzzodan 3-o'rinda olib keldi. Nozim polvonlarga ham 100 ming so'm puli bor. 100 ming sotda yozib berasiz chekda Ulug'bek. Ularga. Davron polvon 7 Zog'ozdan. Bu ham kecha Samarqandda Duzzodan 3-o'rinda olib keldi. Bularga ham 100 ming so'm puli bor. 100 ming chetda 3 tani ajratdik. Shoberdi polvonniki halol. Kel bu yoqqa. Bularga chek berilgan yo'q. Isming? Abdulaziz polvon 8 dan, Dilbek polvon 8 dan. Ikkovini ham Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Ha, Fazli polvonga berdik. Nima bo'ldi hop? O'rtada ishlar. Kel bu yoqqa. Davron polvon g'alaba qozondi. Mustafa qayerdasan? Davron. Mustafa polvon 7 Zag'ozdan. Qayerdan? Kosondan Elchin polvon. Bulardan 20 ming so'm puli bor. Ma. Nozim polvonniki halol. Ey, chek kerak bekorga bor. Deb aytadi. Nozim polvon ham g'alaba qozondi. Isming kim? Avazbek polvon, Yigitali polvon. Ikkovini ham 40 ming so'm puli bor. Ma, Jasur polvonga bor. Mana qarang, Jaska. Ikkita berdim-ku 40 ming so'm. Bugun ikkita bo'ladi. Bunyod polvon 8 dan. Kim? Kim? Ulug' Murod polvon ham 8 dan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. Bor. Jo'nating. Qayerdansan? Muhammad polvon 7-Navg'ozdan, Temurbek polvon 3 Navbahordan. Senlar qachon kurashasan? Ha? Yaktak tavuk bersang kurashasanmi? Ha? Ey, olishasanmi? Ber. Bo'ldi halol. Yigitlar zotingda. Yigitlar askar. Ha, aytaman. Isming? Yashar polvon, Sardor polvon, qayerdansan? Yakkabog'dan. Ikkovini ham 20 ming so'm puli bor. To'xtab tur, to'xtab tur, o'tir. Alares. Otini ayting, G'ofur. Gap yo'q. Hozir. Ikkovga ham 20 ming so'm. Yettidanmi? Alares. Lekin yig'lab yiqitdi. Menga chek beringlar, chek. Chek topib kel. Jaska qo'y, jaska qo'y ekan. O'tirib turish qiladi. Bu yerga tiqilmay, sirlar har qanaqa. Ipdan nariga o'tdi. Ikkovi bir-biriga zo'r tushdi. Ha, ko'rsin mana qarab bachcha. Yashar polvon 8-Navg'ozdan. Yakkabog'dan Sardor polvon. Bularda 30 ming so'm puli bor. Jasur polvon qarang. Shatan kiydi. Chiq. Keyin jo'nating bu yerga. Allamurod endi tuzukroq olishing, salom ber, faqat yiqilyapti. Menga qarang, Otabek. O'rta, o't. O'rtaga bir sal jonliroq yigit chiqaringlar. O'rtadagilarga. O'rtaga jonliroq yigit chiqaringlar. Biza zaldagi qizlar chiqsin-da bu yoqqa. Kel bu yoqqa. Eski. Chiq bu yoqqa. Qizlar kelganmi, mehmon qizlar? Qani shu mehmon qiz? Kurashaman mana buni chorada. Qaysi bilan kurashaman? Kurashaman? Jo'nating. Mana bu ikkoviga maydasiga qaysiga kurashaman? Kurashmayman. O'tirib turasiz, senlarga zot beraman, kurashmaysan. Kel bu yoqqa. Isming kim? Abdulaziz polvon. Bo'lmasa E'zoz aka bitta topib keling. E'zoz aka. Abdulaziz polvon, Ummu polvon. To'xtang. Fazli polvon bu yoqqa keling. Ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Kel. To'xtab turay seni. Kim jo'natdi? Kel e'zozlar. Ya u bo'lmaydi, ey. Aylan onu buni kurashtirmiyor. Kim ekan? Isming kim? Qayerdasan? Asilbek polvon Kosondan. 7 Zavozdan Shahriyor polvon. Ikkovining ham 30 ming so'm puli bor. Kasga kengaydi aka. O'tir. O'tir, o'tir. O'tir. Ey, nariyoq orqaga qo'yib qo'y, orqaga, ey. Umar. Ey, Shobir. Ey, orqadan o'tib tur, orqadan olishasan. Mana ularning ko'z chodirib bari olishaman deb o'tirdi. Voy yoshlar! Kel. Qiziq olishadi. Ha, ikkovining 30 ming so'm puli bor. Alo. Ya unday qilib chekkadan olib qo'shmanglar endi. Mana paretga bo'lib kelayotgandan qo'shing. Mayda bo'lsa bo'l boshini kezin, bu yoqqa kel. Kim isming? Doston polvon 8 dan, Lochin polvon ham 8 dan. Ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Ey, G'ofur polvonda bor. Ma zotingda. Ey, ishlamanadi. Alo. Zo'r bo'lyapti. Bo'pti, bo'pti. Yaxshi. Onam ray. Tortmang kerak. Qayerdasan? Kim isming? Shohruz polvon Kosondan, Shobir polvon 8 dan. Ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Ishla. Kurash. Yaxshi bo'ldi. Ay, yaxshi. Mana ular olishgani kelganmi, nima kelgan ular? Kim? Shohsaid polvon qayerdasan? 3dan Ruslan polvon 8dan. Maktabda o'qiysan. Ey, nariyoqqa borib turdi qizlar. Bor, nariyoqqa borib. Qachon darsga qatnaysan, To'dor? Qachon kurashasan? Ha! Isming kim? Jiyan odamlar, jiyan. Shohsaid sen, Ruslan, usha. 30 ming so'm puli bor. Qarang gapni. Mana yoqqa chiqay, mana bachcha kim bachchasi, ey. Jiyan odamlar. Yakayam o'zingni berasiz. Kim yoqqa? Bo'lasizmi qizim? Qayerdasan? Jiyan. Kim? 7 Zavozdan Salohiddin polvon, Martaji. Kosondan Shohruz polvon. Bor, ey, chekkada bekorlar. Ey, Rustam Yugur. polvon. Bu yoqdan bor chekkada. Kim yoqqa? Isming? Kim? Suhrob polvon 7 Zavozdan, 8dan Ulug'bek polvon. Ikkovining ham 30 ming so'm puli bor. Kim yoqqa? Qayerdasan? Endi yaxshi bachcha bo'lsa yiqilmasa kelmasin. Isming kim? G'ofir. Olishasizmi? Olishasizmi? Ha, bu ham yiqitganligi endi bu yiqilgan, yiqilgandan qo'ymaymiz-ku. Ma 30 ming so'm puli bor. Ey, chekkadagi bor. Isming kim? Pahlavon polvon 8 dan, Azizbek polvon 8 dan. 30 ming so'm puli bor. Bor. Ha! Ha! Молодец! Kel. Isming kim? Ha, polvon, ey polvon. Bu yoqqa qaratinglar. Kim? Diyorbek polvon. Kim? Qayerdasan? 8 dan ikkovining 30 ming so'm puli bor. Ey, pas o'tir. Bo'lish shartmi? Hammani o'zingiz deb o'ylaysiz. Bilmayman, balki bo'lyapti. Kel bu yoqqa. Nozimbek polvon 8-dan. Sardor polvon Yakkabog'dan. Ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Shu. O't. Davron polvon 7 sovg'oz. Saroydan Dillur polvon. Durbek polvon. Davron chaqiringlar, Davronni, hopir. Shab kim? Shabnam polvon 8-dan. Muhammad Ali polvon 8-dan. Ma. Ey g'ofir aka bor. Yugur. Kel bu yoqqa. Hoppa! Isming kim? Bora, ey! Uchinchi sovg'ozdan o'g'li polvon. Kimsan? Cho'latadan Bektemir polvon. Mang. Fazli polvon qarang. Okey. Isming kim? Qayerdasan? Zuhriddin polvon saraydan, 7 zavozdan Jasur polvon o'tiribdi. Bo'ldi, halol, Jasur. Ey g'ofir akangga bor. Yugur, gilam tekkasidan bor. Kel bu yoqqa. E'zoza polvon kel. Tamam. Qayerdansan? Kim isming? Saroydan Asad polvon, E'zoza polvon 8 zavozdan. O'tiribdi. Ey, endi 3-sinfgacha bachani chiqaravering. Bo'ldi. 3-sinfgacha bachani chiqaravering. Bo'ldi, uni moy chiqmaydi. Kami qolmayapti, endi uni aylantirib tiqib yotasizmi? O'rta-o'rtada olishtirdik, olishtiraveradi. Bekki domla bo'ldi. Hech kim qolmadi. E'zoza polvon 8-dan kim? Saroyda Asad polvon. Mana, ey g'ofir akangga bor. Tez yugur. Kel bu yoqqa. Qayerdansan? Asilbek polvon 7-dan. Qaysi ishda? Samarqand ishdan. Ularga 30 ming so'm puli bor. Ay, Fazli polvonga bor. Kel bu yoqqa. Kim? Murod Ali polvon. Qayerdansan? 3-sovg'ozdan. Ikkovini o'tirib tur. O'z bir qo'lim bir para olishtirib mana shuni tugataylik. Bo'ldi. Ikki domla endi mayda bacha parlamang yoqda. Mana zot tugasin. Yonbaş yonbaş sürüp sür. Buna kızla kullanılıyor. Ha, o kişinin ilk oyun derdi. İlk oyun. Xon Akbar. Akbar xon Akbar. Akramni o'g'li Akbar. Qo'li chiqib ketgan. Akbar, yaxshi. Buvangga borib ber sotdi. Famili buvangga ber borib. Mayli, olishmang. Ismi kim edi? Murod Ali polvon 8-dan. Asilbek polvon 3-dan. Ma 30 ming so'm. Kel. Az qo'yamiz. Ismi kim? E'zoz aka. Ismi kim? 7 zog'ozdan Nursulton. Laz polvon. 8dan. Jasurxona, Jaska bu yoqqa kel. Bachcha bo'lmay. Ye. Mana. Hey, fazla bo'ladi. Kel, isming kim? O'g'loy polvon Samarqand ishdan, Izoza polvon 809dan. To'xtab tur. Qayerga borib tur? Akbar sekinda o'tirib turadi. Alo. Men kurashga keluvdim-da, uyda odam bor. Ha. Ha, ha. Bo'sh olish. Hey, kuzu var senin. Ha, hadi bak. To'xtatma. Oh. Nima suv sizlar? Kanal suv bo'lsa, ana uyda oldiga qo'yib ketavering. Oppa, yaxshi. Ozgina qoldi. Qo'lni ishla to'liq qil. Zo'rini ol. Молодец. Aslida, aslida. Ha, zo'r polvon bo'lasan hali. Musobaqalar ko'p bo'ladi, voy bor. Bel bog'ni bog'la. Juda yaxshi, ber. Bor deb olishda bor. Bu yoqqa bor. Bobur, bu qizil bel qarshi polvon qayerda? Mana oldingizda. Samarqand uch buchi. Mana Asilbek. Yam malali sen. Bizda so'ramoqchi edim endi. Nima bo'ldi? O'g'loy Ijoza polvon 8dan. Bor, 30 ming so'm puli bor. Asha qarindoshi borlar, mana bunday o'tib 100 deb. Mana meni jiyanim, nevaram deydi, chappa qarab turdi. Behruz polvon Payzavoddan, Chor aka, Samandar polvon. Bularga nima zot qo'yamiz? Bularga kattaroq zot berib. 50 ming so'm puli bor. O'tirib tur, o'tirib tur. O'tirib tur mana endi. Mana yoqqa o'tirib tur, tentak. Ha? Arkada odam kirmaydi o'zi. 200 mingdan kiryapti. 50 mingni bitta belni bog'lab qo'ying, bittasidan turadi. Jalab bo'lsa chiqib ketadi. Orqaga o'tirib turadi, chaqiraman, o'tirib tursin. O'tirib turing. Ikkovini belbog' ushlating. Nima dedik? Kel bu yoqqa. Ikkovi qayerdasan? Payzavoddan Behruz polvon, Samandar polvon, ikkovini 50 ming so'm puli bor. Fazli polvon bo'ladi. Kel bu yoqqa. Mana mayda-maydalar chiqarib yo'q qo'yinglar. Kim bor mana yerda? Ikkovini 30 ming so'm puli bor ishlab. Boray G'ofur akang oldi. Tez bor. Jo'nating. Sardor tez chop. Sardor Balon 8dan. Saroydan Abdulloh Balon. Ma 30 ming. Bor. O'rtaga kurash. Qarab turing shular ikkovga. Nima bo'ldi G'ofur? Qarang endi. Yana yonboshmi? Ikki yonbosh. Lojin polvonniki halol. Gilamdan tashqaridan yurib ketadi. Jo'nating. Kel bu yoqqa. Isming kim? Qayerdansan? Jahongir polvon qarshidan. Qayerdansan? Sen shahardan emasmi? Farruh polvon 8 sovxozdan. Ikkovini 50 ming so'm bor. Otasi qaraydi ikkoviga. Ey, ko'tingdan ishdan qara sen. Yana bu safargisi shortni kiyib kelsin. Ha. Ota bola ikkoving o'zi ikki bo'lib kiyib olgan yo'qmi? Ikkoving ham short kiyib kelsin. Ha, Farruh polvon, oy. Yo'q, to'xta. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Gilamdan tashqari, gilamdan tashqari. Menga qarang, qarang mana yerga o'tib. Yo'q, mana yerda o'tib turinglar. Mana yerda o'tib qarang. Nurbek, Mana yerda o'tib qarab turing. Endi qayerga kelding? Mana yerda o'tgan yo'qmi? Isming kim? Muhammad Polvon 8dan sen qayerdasan? Kim isming? O'tirib tur. Saroydan Elbek polvon. Sardor polvon 8. Muhammad polvon. Og'ziga bos, buvangga qarab qo'y, buvangga. 50 ming so'm puli bor ularga. O't. Chappa qaramang, bolaga qarang. Nima yo'ladi? Yana qo'y. Pensa deb qo'ying, bo'ldi, ko'nadi. Nega o'tir? Ye. Yo'qpa, endi halol. Yotinglar. Ha, bo'ladi, boshqa parlab kel. Shu. Ey, odam ko'p, yana boshqa. Bu yoqqa. Kel bu yoqqa. Ey, tentak. Isming kim? Abbos polvon 8 zavod. Oyoz polvon 8, ikkoviga 30 ming so'm pul bor. Ey, Jasur domla. Kel bu yoqqa. Qayerdansan? Kosondan Elyor polvon. 8dan Muhammad polvon. Ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Mana. Bor. Muhammad polvon 8dan. Muhriddin polvon ham 8dan. O'ttiz ming chek berdim senga. Dalbek bor. 8 zavozda, Nizom polvon 8 zavozda. Ikkoviga 100 ming so'm puli bor. G'ofur chaqiringlar, G'ofur. Ma. G'ofur bilan qaray chekdi. Ular kim qo'ydi? Shabnam polvon o'tirib turdi. Ey, bor o'tirib chaqiraman endi. O'tirib tur shu yerda. Qarab olsa o'tma. Apasda turgan, men bunda o'tiraman. O'tirib tur. O'tir. Ey, shatak kiyib kelma bu yoqqa oyoq kiyimingni. Mana buvalarni ham bir Senlarga oyoq kiyimingni nariga yechib Bekon ber. polvon g'alaba qozondi. Nima bo'ldi? Ruslan polvon 8-sovg'ozdan, kitobdan Mehriddin polvon. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Ha. Ey G'ofur polvon. yomon yerimda. Semiqa. Kurashayotgan odam bor. O'rta o'rtada chiroyli bir yaxshi olishma qolib ketgan machalar qo'yavering, olishtiramiz. Yo'q. Kattaroqlari ham ko'p, ularni ham kurashtiraylik. Mayli, u kam qolmadi, olishtiramiz. Ora-orada olishtiraveramiz. Murodali polvon 8-sovxoz, Shabnam polvon 8-sovxoz. Chetda aytyapman. Mishanoğlu, davay, Mishanoğlu. Mishanoğlu qo'ling yopishib qolsa ham qo'yaverma. Davay, bos muxi. Muxi bos. Bo'ldi muxi polvonning qalo. Muxi bosadi, hammasini bosadi. Ertalab har kuni yugursang bosasan. Keyin ikkovini 30 ming so'm puli bor. Murodali polvon bilan Shabnam polvonniki. Ma. Jasur polvon qarang. Kel, kel. Isming kim? Qayerdansan? Quvonch polvon 7-sovxoz. Qayerdansan? Zuhriddin polvon saroydan. Ikkovini ham 50 ming so'm puli bor. Boray pastni polvon. Doston polvon, Saloh polvon. O'tirib tur. O'tirib tur. Katta yigitlar, ko'tingga short kiyib o'tirma, aytib qo'yay. Og'ayningni bo'lsa ishtonini kiyib o'tir. Ey, mana da kurashmayotganlar, chiqing o'g'li. Evet. Ummu polvon qayerda? Sen bu qayerdasan? Uch odam Bunyod polvon, ikkovini ham 50 ming so'm puli bor. Bu yoqqa sen, ikkov. Nerdaki? Qayerdasan? Senchi? 39dan 39. Jaska polvon kiringda siz ham mana yerda turingda bir. Hozir qo'yaman. Mana ikkovi bitta qo'yavering, qo'yamiz. Ya молодец. Bo'ldi, halol. Nima bo'ldi? Ya umid qo'y, poyasni yetkazdir, sozda bir yelka qovur. Yelka, ha. Yo'q, tepa turishdi. Ha. Qirg'iz var, oy, ha. Ey. Oy, nima, teparoq turishdi, ha? Bos, gaziga qaytib o'tirmay ekan. Turib, turib, yana, yana. Yelka, yelka. Yelka. Yelka, yoqa teparoq turish. Oppa! Halol. Bu polvonniki halol. Isming? Shosaid polvon. Qurbonov. Dilnoza qizimizga ikkovini ham 50 ming so'm pul bor, shular. Fazli polvon bor, kelib yotadi. Salohiddin polvon, Doston polvon. Hozir. Rahmat senga. Ey. Ikki ham 100 ming so'm puli bor. Bor. Kelib yotadi. Ey, mana yerga, mana yerga o'tirma deb aytib bersalar, ey. Bor yo'q orqaga. Turg'izib yo'q qilinglar uni. Kerakini chaqirib olamiz mana. Qo'ymang yerga to'da qilib chiqaysiz. Hayırlısı. Ulug'bekdan saraydan Ulug'bek polvon, qarshidan Alibek polvon. G'ofir. Polvonlar qayerdami? Ikkovini ham 50 ming so'm puli bor ishlar. Buni anaga borib kurashuvdi bu. Bozormanni ko'rasiz. Kelib yotadi. O'tirib tur. Buni qishloqqa borib kurashuvdi. To'xta deb aytdi, G'ofir gilamdan chiqib ketdimi? To'xta deb aytdi, chiqib terisi bor u bola. To'xta. To'xta deb aytdi uni. 5 minut qo'yib belbog' ushlatıyor. Okey. Ulug'murod polvon 8dan, Baxtibek polvon 8dan. Ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Bak. Ey Jasur aka. Evet. Haydavachilar orqaga qaytarib bering, bo'ldi. Kerakini chaqir-chaqir olamiz. Qalashib qolmadi, orqadan paretga o'tirsin parlanib. Haydavachilar qaytarib yuboring naryoqda, eng qatorda. Keraklisini chaqirib olishtiramiz. O'tirib tur. Baxtibek polvon, voy Baxtibek. Bo'ldi halol. Isming kim? Qayerdasan? Ozod polvon Dehqonoboddan, Shukurlo polvon 3-Asavg'ozdan. Ikkovini ham 50 ming so'm puli bor, ey Fazli polvon bor. Kelib. Qaytarmang, qaytarmang. O'tir. Toza olinglar, yigitlar. Shatak ikkimi? Bittaga. G'ofir 5 minut oldi belbog' ushlatıyor. Bitta parlab topib keling, par. O'zi tengidan kelsin. Og'ir bo'lmasin. Qarang, kozim bo'lsa kozim. Besi bo'yi to'g'ri kelsa bo'ldi. Polvonjon unday qilmagin. Fazliddin polvon, Feruz polvon. Unday qilmanglar, yigitlar. Ha, ikkovini ham 30 ming so'm puli bor. Bor. Kel bu yoqqa. O'tir. Isming? Umid polvon Gulboqdan. Polvon 8dan. Ikkovini 50 ming so'm puli bor. Ey, Jasur akangga bor. Jasga buloq qarayman. Saraydan? Ha, saraydan. Yangi polvonlar. Kel bu yoqqa. Oybek polvon shogird. Az qo'yar. Samarqanddan Begali polvon, ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. G'ofur olinglar bu yoqqa, chaqiringlar. Ikkovim zo'r kurashlik qiladi. Qarang G'ofur buni oladi. Kel bu yoqqa. Sen bu yoqqa. Saraylik. Sen iziga chiqasan mana bu. Ko'rishib turib, turib. Kel bu yoqqa. O'tirib tur hozir. Qo'yaman, iziga qo'yaman seni. O'tirib tur. Ey, Ha, ikkovim. Iziga kelmadingmi sen? Kelmaydi, ko'rish. Bo'ldi. Kosondan Dilshod polvon 8 zavozdan Adham polvon, ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Mayli. Kel bu yoqqa. O'z chek beringlar menga, chek. Ey Ulug'bek, chek. Voy, ehtiyot bo'linglar, ehtiyot bo'linglar. Otasini bolasi. Bular biza hozir avtobiografiyasini o'qimayapmiz. O'tirib tur. Ehtiyot bo'linglar, ehtiyot bo'linglar, qarabgina. Ey, mana yerga kirma dedim, men yakdan yo'q. Choy yo'q bu. Qarabgina olishinglar, yigitlar. Qaytarmay bosavering. Bekovini deb ko'tarib ketinglar iloji bo'lsa. Mana yoqqa o'tirib tur. O'tirib tur hozir. Ve Allah muradı. Ey, mana o'tirib tur. Bizni olish Bizdan o'tirib sen tur. baba chiqib ketay. Mana shuni o'tirib tur. Gel. Ochiq gapiring. Yurasan sudralib. Aytaman o'sha G'ofur polvon deb ko'tarib keting iloji bo'lsa. Qorning ochiq qolmasa haydab o'zi kechlik tayyor bo'ldi. Qanqadar bo'ldi. Voy voy, bel qo'ydi, olata bu. Jag'il bola. Rahmat, rahmat, baraka topinglar, kim bo'lsa ham, mayli. Ey, mana yerdagilar yo'qmi? Nariroqqa o'tirib turing. Ey, keling, nariroqda joy ko'pmi bular? Vallah muradim. Yakki, yakki. Yakki. Mana shu bolani yaxshilab oling. Ey, Umar, orqada joy ko'p, nariroqqa turib yo'q qo'ying, nima kerak? Turaver. Qo'ling yetami? Kel bu yoqqa. Kel bu yoqqa. Hozir kelasan. Kel. Shoberdi polvon 8 zavozdan. Saroydan Nurbek polvon. Ikkoviga 100 ming so'm puli bor. Kel Farruh. Bo'ldi, ikkovchi chiqamiz. Qo'yasin qor. Sen tentakama ishdan keyin kelyapti. Oldiga pensiyada Ishdan yana qolib ketdi, kelma, tushundingmi hozir? Topirdan o'sha ikkovi sal, mamiz bergan salgan sal. Bo'lmasa olishni qo'y. Tamam bo'lmadi, Allam rozi. Ha, biz qarab o'tiribmiz ha, oshna. Ha! Ha! Yes! Ha, o'tirdim, o'tirdim. Bo'ladi, bo'ladi. Молодец! Gap yo'q. Priyom uchun. Ha! Rashid qo'li, Rashid polvonni priyomidan bo'lyapti. Ko'tar qani. Ha, yaxshi yaxshi. Bo'ldi, halol Shoberdi polvonning. Isming nima? Молодец. Qayerdansan? Alibek polvon qarshidan, Farruh polvon ham qarshidan. Sakkizdan. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Ha. Qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Anzur polvonniki halol. Isming? Saloh polvon, Молодец. Mayli, mayli. Alibek polvon 8dan. Keyingi ham omad. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Ha. Bor. Keladi. Hey! Qo'llardan chiqib ketmanglar-da. Ko'tar endi buvamni qo'lida. Tort. Farruh polvonniki halol bo'ldimi? Halol, halol, halol. Bular bossa bo'laydi, bu yoqqa. Isming kim? Mana u 3-chi tog'dan Quvonchbek polvon, Erali polvon 8-chi tog'dan. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Demak. O'tir. O'tir. Gilam tepib qo'ying, gilam tepib qo'ying, ochilmas. Qomirov gaziga bos. Narisini tepib beray. Narigini ham tep. Bilal narisini tepib ber. Mana shuni oldindan. Bo'ldi, bo'ldi. G'ofir polvonmi? Qayerdan ekan bu polvon? Samarqanddanmi? Samarqanddan. Bos gaziga endi. Dilshod polvon bilan Adham polvonga 500 dan Ozod Oshir raisi nomidan yana 100 ming so'm keldi. Dilshod polvon bilan Adham polvonga 500 dan Ozod Oshir raisi nomidan 200 ming so'm bo'ldi bular zotlar. Senlar kim berib olib keldi? Bor shu yoqqa borib o'tiribdi. Ya bu yerga qolashtirib nima qilasiz? Shu yerda o'tirsin. Bor shu yoqqa. Shu yoqqa borib tur, shu sen bir qadam joyga kelolmaysan shu yerga. Turgandan keyin qo'ying, bir qadam joyga kelolmay qoladigan joy bor. Ipdan o'ylamay qo'yib turing. Voy, gilamga olishingni o'rtaga. Bekki domla. Biz to'g'ri kelaman, shunda ishlangni qo'shib yuboring. Meni otamni bolasi, men bilan birgaman, birga yotaman desang ketaversin. Shunda ushlang, vez to'g'ri keldimi qo'shib yubor. Kel bu yoqqa. Kel bu yoqqa. Hali bormi? O'zi bu yerda shu hammasi yosh bacha. Mana bir zaldanman, bir qishloqdanman deb o'tirsang, olisholmaysan ham, kelma ham bu yerga. Endi. Hey, hey. Qarab qarab olishinglar, jigillar. Rohim bizda quyosh botgandan tugamaydi, hali 2 pachka bor mana shu zotda. Ha. To'xta. Bunday demang, et. Hammasi tomosha ko'rsataman deb chiqib o'tiribdi. Yelanakka yuribdi qatnab. Bo'ldi halol. Ali polvonniki halol. Ali polvonniki halol. Chiqasanmi yana Saloh? Yana chiqay ekan. Mayli, on ketdi, indamang. Indamang, ozroq dam olib kelsang kurashaman, mayli, on ketdim deyapti. Tayyorlanib tur. Ozroq damingga rosa bir suv ichib qo'yamiz. Kel ber. Tayyorlansan? 7da Salohiddin polvon, 8da Nozim polvon. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Mang. Kel ber. To'xta, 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 to'xta. Turma. Kel aka. Sen ham ishdan kelib kelyapti. Kim? Cho'lotadan Alijon polvon, Sharsavza O'tkir polvon. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Qanday Jasur polvon bo'ladi? Ishdan kelib keladi. O'zi bormi ishtani? Bir mana aytadi. Ishdan kelib aytib qo'yaylik, qaytaraverman. Bitta bitta ikkidan qo'yib. Bo'ldi, malades. Malades, halol. Erali ekranga bir qarab ket, buvang ko'rib xursand bo'ladi. Ye. Yana olishamiz. Voy Erali. Qarama, qarama ekranga yaxshilab. Murod polvon 8-da. Samarqanddan Imomali polvon. Kim bo'shi? Fazli polvon bo'ladi. Kel. Ishtaning qani sen tentak? Ishdan topib keldingmi, nima qayerda topib kelding? Bor ishdan topib kel. Olimpiadada bu. Farqi bor-da. Kel bu yoqqa. Men kim? Yasir polvon, Davron polvon. Qani endi. Ha! Ha! Orqaga qaytara. Orqaga qaytara. Qara burrini. Ha imom. Imom Ali, qo'yorma endi, mahkam bo'l. 84-yillar nomidan 450 ming yana yozildi. 84-yillar nomidan yana 450 ming yozildi. G'alaba qozondi. Ey, Fazli! Sen bu yoqda. Yo'q, ishtani bor, bu yoqda sen. Mana, mana ishtani bor, bu yoqda. Mana sen. Abdulloh polvon, Davron polvon. O'tir, o'tir. Katta zo'r qo'yamiz. Ya uni borib videoni ko'rsating-da aka. Nima bo'ldi? Yo'q, opir. Kel bu yoqqa. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Ey Fazli polvon. Lozim polvon, qarating. Lozim. 100 ming ekan? Ha, 100 ming. Kosondan Sherzod polvon, Kitobdan Mehriddin polvon. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. Ey G'ofur aka, chekkaga. Davron g'ayrat qil. Ha, to'xtab turing, olishtiramiz, olishtiramiz. Ha! Davron g'alaba qozondi. Ey, tirka kiyib kelgan qo'ymay mana, tirka kiyib kelmadi. Boringlar qilyapti. Nozim, bu yoqqa bitta rasmga oladi, nima turdi? Mana deb turdi. Cho'latadan Alibek polvon, Ko'kdaladan Samir polvon. Ikkovini ham 100 ming so'm puli bor. O'tir shu yerga. Bezosana bajardi, yopishdingmi yana orqangdan? Orqasidan yopishdingmi? Ha, sen izidan quvib yopishib kelyapsan-ku. Ha, bo'shashmayapti, bo'ldi halol. Bo'ldi halol, yiqilding, yana olishtiraman seni. Lekin chizda tushdik. Gilamni ishdan bajarib kelar, olib. Gap bo'shimiz, yana o'zimdan olishtiraman. Lekin chizda tushdik-a. Orqasidan quvib kelib yopishyapti, u aylantirib uryapti. Bor, zotingdan yana olishdik, olishtiraman. Olma yo'q. Aynaga o'tirib tur, tashiga o'tirib tur. Kel. Mana orqasidan turib turdi, ana shogirdlar orqasidan o'tirib tur, to'xtab tur, shuni olishtiraman. Ular mana kel bu yoqqa. Kim? Isming? Kim? Jamshid, mana 30 ming so'm ekan.